Assalomu alaykum. Baraka, Alloh qabul qilsin ibodatlaringizni. Ulug' joylarga kelibsiz. Mana alhamdulillah yetkizganiga shukr. Shu vodilimizdagi vodil xayriya karvoniga ehson qilayotgan va ehson qilaman deb niyat qilib turgan birodarlarimizni haqqiga duo qilib bersangiz, baraka. Amin. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Allohim avvalo o'zinga beadad hamd va sano. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga turib salovatlarimiz bo'lsin. Huzurlarga o'zingni baytingga kelib ibodat qilishlik, oq libosga kirib ibodatlar qilishlik baxtini Allohim o'zing muyassar qilding. O'zingga hamd va sanolarimiz bo'lsin. Bu joyda qilinadigan barcha duoi xayrlar ijobat deb va'da qilingan ekan. Shuning uchun dargohingga qo'limizni ko'tarib shu ulug' joyda oq libosda turib vodilimizdagi yetimlarni holidan xabar olishligimiz uchun bizga ko'makchi bo'lib turgan ehsoni bilan, xizmati bilan, mehnati bilan, maslahati bilan yordam berib turgan erkak va ayoldir, yosh va qaridir, hammalarini qilayotgan ehsonlari, himmatlarini dargohingga qabul aylagin. Amin. Allohim dillarida o'ylagan barcha xayrli shar'iy maqsadlarni hosil qilgin. Shu xayriya karvonimizga ehson qilgan birodarlarimizni, yaqinlarimizni Allohim umrida hargiz xorlik, qiyinchilik va shaqqat ko'rsatmagin. Ikki dunyo xorligidan panohingda saqlagin. Iymonda, e'tiqodda, ibodatda sobit qadam qilgin. O'zingdan o'zgaga muhtoj qilmagin Allohim. Ishlariga hamisha rivoji komil ato qilgin. Bundan ham ko'ra ko'proq xayrli ishlarga bosh qo'shishlarini Allohim o'zing muyassar aylagin. Allohumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha va ajirna min khizyi dunyo va azobil oxira. Ya rahmatika ya rahmatika.